Biz iyimisi. Rahmat Ezg'o. Aziz kelinlar, baxtli tashakkur Men o'z nomimdan qolaversa barcha do'stlaringiz nomidan akamiz G'ulomjon Murtazlarga baxtli To'ylar muborak bo'lsin. Moskvada yurgan do'stlarimiz Feruzjon, Alisherjon ukamiz nomidan, barcha do'stlarimiz nomidan kelin toshamizni akalarim va ukalarim ochasini bilmam, Diyorbek ukajonimiz Koreyadan telefon qildiki, men nomimdan tabriklab qo'yasiz. Diyorbekjon ukamiz nomidan 2 yoshga baxtli bo'lsin. Birinchi qo'shig'imiz barcha mehmonlar uchun. Kuyovlarimiz hurmatiga. Aziz kelinlar, o'tirib boshlaymiz program. Onam bilan esab turibmiz. Akam ukam hammamiz birga. Barmog'imiz ishlab turibmiz. Sizni eslab har kuni to'da. Sizdan kuyib olaman dada. Hovlimizga boraman dada. Divandagi rasmingiz turar. Faqat yig'lab qolaman dada. Dadajonim, dadam, dadam. Sizni sog'inmas ham bo'lar. Dadajonim, dadam, dadam. Sizni o'ylamasam bo'ladi. Muborak bo'lsin. Nabiralar so'raydi ko'rda. Sog'indim deb bobojonimlar. Qanday qilib aytaman unga? Aldanmasam bolajonimga. O'ldirmadi og'zi suvringiz. Ketar choli so'nggi farzliga. Katta bo'ldi o'g'il qizingiz. Ey, to'ylar berish qoldi o'zimga. Dadajonim, dadam, dadam. Sizni sog'inmasdan bo'lar. Dadajonim, dadam, dadam. Sizni o'ylamasdan bo'lar. Abdulbasirjon ukajon to'ylar muborak bo'lsin. Akamiz Qorijon nomidan baxtli bo'lsin. Rahmat qo'shlarimiz uchun. Raqsga chalib qolamiz. Anay aynamasman, chiroylisan narasday, Jismingni ko'ksamasdan, yurak ko'tarmay tutar, yurak ko'tarmay tutar. Soching qarashlaringni, hindcha qarashlaringni, qandini tashlaringni, yurak ko'tarmay tutar, yurak ko'tarmay tutar. Tutayapman ko'zim to'rt, bayram qilay kesib to'rt, hajringni chizib to'rt, yurak ko'tarmay tutar, yurak ko'tarmay tutar. Tebranasan oqqushday, yonasan tushday, adashtiri yutmishday, yurak ko'tarmay tutar, yurak ko'tarmay tutar. Sevgilim, sevgilim, ah meni sevgilim, qizing meni shu kelibdan. Qilib.